Sizda ham shunday holatlar uchraganmi? Har safar uyni tozalamoqchi yoki avtomobil yuvmoqchi bo'lsangiz, ishlatmoqchi bo'lgan shlang og'ir, foydalanish noqulay, uzunligi yetarli emas, suv bosimi past, foydalangandan so'ng yig'ishtirish noqulay, shuningdek ko'p joy egallaydi. Xavotirlanmang. Bugundan boshlab ushbu ajoyib suv shlangi bunday muammolarni hal qiladi. Shlangning asl uzunligi 10 metr. Suv kelish manbaiga ulab suv ochilsa, eng uzun bo'lganda 30 metrga uzunlashadi. Suv chiqarish nasotkasidan 7 xil suv chiqarish shaklini tanlashingiz mumkin. Gul va o'simliklarni sug'organda, hovliga suv sepganda, devor, deraza va avtomobil yuvganda ushbu mahsulot sizga ko'p qulayliklar olib keladi hamda vaqt va kuchingizni tejaydi. Foydalanib bo'lgandan keyin yig'ishtirish qulay, ko'p joy egallamaydi. Asl narxi 398 ming so'm bo'lgan 10 metrli ajoyib shlangni hoziroq qo'ng'iroq qilsangiz, atigi 129 ming so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin. Shoshmang, birinchi qo'ng'iroq qilgan 50 omadli xaridorga suv purkagichni sovg'a qilamiz. 360 darajagacha aylanib suv purkaydi. Suv sepish doirasi keng, soni cheklangan. Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering. Ushbu darajasi oshirilgan suv shlangi ichiga ajoyib sifatli material ishlatilgan. Ulash joyi metalldan ishlangan. Turli xil jo'mrakka ulash mumkin. Ikki tarafdan shuncha qattiq tortilsa ham bu shlangda uzilib ketadigan holatlar kuzatilmadi. Avtomobil shinasida bosilganda ham suvni bir me'yorda o'tkazadi. Sifati yanada yaxshi. Xotirjam foydalanishingiz mumkin. Hoziroq qo'ng'iroq qilsangiz, atigi 129 ming so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin. 50 omadli xaridorga suv purkagichni sovg'a qilamiz. Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering.